Toza havo, ichkarida chirib ketay dedim. I, tog'amu? Petga jiyan. Jiyanim. Tashla tog'a. Jiyan. Tog'a, zerikarli bo'lib ketdi-yu. Jiyan, sen yo ko'chalardan huvillab qoldi. Endi sen ko'chani to'ldirasan, jiyan. Tog'a, tomog'im qahrab ketdi-yu, nima qilamiz? Tomog'ing qaqragan bo'lsa, yur, zo'r joylar bor. O'zimizni kuchimizni ko'rsatib kelamiz bir. Yur jiyan, so'mkani ol. Ketdik tog'a. За решеткой заметает. Солнце тает, словно уголек. Tog'a, kirib ketayotganimda sostoянияңiz boshqacha edi. Sinib qoldingizmi, nima bo'ldi? Malibuda mast bo'lib qolibdi, tog'a. Jiyan, gapirma, gapirma. Ichim yonyapti, центр yonyapti, jiyan. Yonyapti, yonyapti deysiz tog'a. Mana biz bormiz, dardingiz bo'lsa bizga ayting tog'a. Bosh ochiqqa deb boshimni aylantirishdi. Bosh ochiqda ko'ti ochiq bo'ladi ekan. Malibuyni boshini ochib qo'yib, Matiza qoldim. Jiyan, uni buni qo'y. Qolganini ertaga ustaxonaga o'tsang gaplashamiz. O'zing nima bo'lib o'tirding? Tog'a, bittasini so'yib qo'ydim. И, конечно, без тебя. O'zi jiyan. Nima bo'ldi so'yding? Endi tog'a, sizga aytsam, bolalar bilan 5 ga 5 kontr o'ynadik. Shunda bittasini so'yib qo'ydim, terpillagan yozib yubor. O'zi jiyan, shunda necha sutka o'tirding? Bir sutka o'tirdim tog'a.